Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Samandar, juda ham xursandman mana ko'rib turgandan. Anchadan beri o'zi birikta narsalar qilmaydi. Hozirgi mashhur o'zi san'at olamida o'zi umuman mana ustozoda sifatida o'zingizni shaxsiy bir fikringizni bir bersangiz, o'lmas Alloh Berganov haqida. O'lmas Alloh Berganov haqlarida 24 soat gapirish mumkin. Birinchi o'rinda yaxshi inson. Birinchi o'rinda juda ham qalbi toza, samimiy, yaxshi inson, yaxshi ijodkor, zo'r ijrochi, mohir sozanda, professional ustoz. Juda katta ustozlarini haqiqiy ta'limini olgan, xizmatlarini qilgan, duolarini olgan inson. Chunki ustozi duosini olmasa odam bunaqa elda aziz bo'la olmaydi. Shuncha yildan beri nechta xalqni qalbiga kirib ketgan va xalqni mulkiga aylanib ketgan shurlari bor. Ijodlari O'lmas Alloh Berganovni haqiqatan ismiga xos o'lmas asarlar yaratganlardi. Buni hammasi nimadan? Bu hammasi azbaroyi shu hozirgacha bilimga chanqoqligidan va ko'p o'qiganligidan, ko'p bilim olganligidan hammasi. Ko'p o'g'itlarini eshitgan ustozlari. An'anaviy ijrochilikdagi ayniqsa maqom klassik yo'nalishdagi ijro etadigan xonandalari hammasi ham estradada ham bu yo'nalishda ijod qila olmaydi hammasi ham. O'lmas Alloh Berganovda aynan masalan estrada yo'nalishida olib qarasangiz, sevgi to'g'risida gashlarini eshitsangiz, Parizotni eshitib ko'rasizmi yoki Kutamanni eshitasizmi? Qaysi ashlarni eshitishingizdan qat'iy nazar. Romantika, haqiqiy romantikani beradi-da shularda. Bitta eshitasiz, ketdi Romeo Juliettadan singari osmonga uchib ketasan odam ashularini eshitganingda. Bo'lmasa ham juda ham butun san'atkor, juda ham qalbi toza odam va juda ham ta'sirchan inson. Ko'p narsani juda ham tez qalblariga olib qo'yadilar-da, yuraklariga ko'p olib qo'yadilar. Men juda ham xohlardimki, baribir ozgina hozirgi paytda, ya'ni bu davrda sal suv yuqmasroq ham bo'lish kerakmi deyman-da, ya'ni har qanday narsani ham o'ziga olish kerak emas. Masalan, har xil, masalan, kimdir har xil fikr bildirishi mumkin. Fikr bildirayotgan odam bir xil paytlarda azbaroyi so'z boyligi yaxshi emasligidan yoki aytmoqchi bo'lgan so'zlarini aniq tasvirlab bera olmaganligi uchun ham, misol uchun, fikri boshqacha tushunchada kelib qoladi. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan gaplari umuman boshqa tushunchada kelib qolishi mumkin. Bo'lmasa ham juda ham emotsional odam, shuning uchun ham men o'ylaymanki, sal narsadan bitta gudlik hidlab turib ham ta'sirlanib ketib zo'r ashula yozib olishi mumkin bo'lgan ijodkorda O'lmas Alloh Berganov. Professional virtuoz sozanda, zo'r hofiz, zo'r tarixchi, kerak bo'lsa tarixni o'rganadigan bo'lsangiz yoki tarixdan savol bersangiz. Biz O'lmas akam bilan o'tirib qolsak, bir xil paytlarda el xalq xizmatiga borganimizda ham to'y esimizdan chiqib ketib qoladi. Biz to'yda ekanligimiz esimizdan chiqib ketib qoladi. Sababi tarix desangiz tarixdan, adabiyot desangiz adabiyotdan, hamma tomonlama chuqur bemalol gaplashib ketaveradilar. Samanda, mana lekin to'g'ri gapiryapsizmi? Yaxshi. Nima deysiz mana hozir birikta insonlar, misol uchun san'atga aloqasi yo'q insonlar ko'pida endi bilib bilmasdan, misol uchun shundoq odammi haligi yer yurib gapirmay qotganligi, misol uchun haligi o'sha nima deydi? Baho berdilar-yu o'lmasaga haligi bir yigitchaga. X-faktor qo'shuvlarini aytganda, ha. X-faktorda ular o'zlarining shaxsiy fikrlari bor. Ular haqli, to'g'rimi? Albatta. Albatta. O'shanga aka bundoq narsada qarang. Shedevr, shedevr deyapti. Shedevr deb asarga baho beryapti. U shedevr asarni negizida O'lmas Alloh Berganov turibdi. Ashula, ya'ni o'sha so'zga qilingan mana shu ohangdagi kompozitsiya O'lmas Alloh Berganovga tegishlik bo'lgan kompozitsiya. Mualliflik kompozitsiyasi, ya'ni mualliflik ashulasi. Kutaman. Va O'lmas akam unga yuragini berib, o'sha ohangni qilgan qilib ijro etganki, aynan o'sha asli yo'lini o'zida ijro etgani ham, lekin yigit X faktorda menimcha u bola boshqa iloji ham yo'qdir. Bilasizmi qaysi tomonlama? Mana qaysi tomonlama? Har xil rakursdan qarab ko'rish kerakda. Misol uchun, yigitga berilgan vaqtda u maksimal o'zini ko'rsatishga harakat qilish kerak.
Lekin bu degani mamlaka ashula ayta olaman men va ovozimni mamlaka taraflari ham bor deb darhol hammasini ko'rsatib yuborishga harakat qilishadi. Darhol hammasini berib yuborishga harakat qilishadi. Natijada muallifni yozgan haqiqiy ashulasini yo'lidan chiqib ketib yoki yo'lini buzib yuborib ijro etib qoladi. Aka, qanday qilib endi muallifni asabi o'ynamasin? Qanday qilib jahli chiqmasin? Muallifni jahli chiqadi. Shaxsan meni ham jahli chiqadi. Albatta 100%, 300% haqli. 300% haqli fikr bildirishiga. Lekin bitta yana bitta narsa bo'ladi. Bitta o'sha o'lmasa Alloh berganidan ham oldin komondan rahim etgan bo'lib chiqyapti-da. Xo'p. O'lmasa Alloh berar, umuman boshqa ashula so'zlari bir bo'ladi. Lekin boshqa kompozitsiya. Umuman boshqa ashula. Aka, bitta narsa bor-da, masalan, cover degan narsa bor. Kompozitsiya degan narsa bor-a. Cover eski misol uchun shishlager bo'lgan ashulani qaytadan ijro etib, lekin asl yo'lini yo'qotmagan holatda ijro etib, o'zini talqinida ijro qilishi. Bunda asl ashulani asl yo'li yo'qolib ketishi kerak emas, ya'ni muallifni o'zini asl qilgan ashulasi yo'qolib ketishi kerak emas. Turish kerak baribir. Negizi turish kerak-da. Aynan kutaman ashulasiga keladigan bo'lsak, bitta she'rga ikki xil kompozitsiya va ikkalasi ham bir-biridan kam bo'lmagan asar yaratilgan. Kamoliddin Rahimov umuman boshqa asar yozganlar. Kamoliddin akamda o'lmasa ham o'zlari hattoki fakt bilan qo'yib berdilar ashulalar yo'li qanaqa ekanligini-da. O'lmasa ham Kamoliddin Rahimovning ashulasini olib aytgani yo'q. Kamoliddin Rahimov ishlatgan so'zlarga boshqa ohang qo'yib, umuman boshqa ashula yaratdi. Va bu ashula ham Kamoliddin akamning ashulasidan kam bo'lmagan ashula bo'ldi. Aka, xuddi mana shu yerga 3-chi ashulani ham yaratish mumkin. Bu ikkalasidan ham zo'r qilib. Mumkin yaratish. Bitta she'rga 3-4 xil har xil ashula qilish mumkin. Bunga misollarni qilib yotibdi. Misol uchun Ortiq Otajonov. Umr o'tar, vaqt o'tar, xonlar o'tar, taxt o'tar, lekin hech qachon chiqmas yodimdan sening kulishlaring, pinhon izlashlaring. Qanaqa dard bilan aytgan buni Ortiq akam ustoz. Alloh rahmat qilsin ilohim. Endi G'ulomjon Yoqubov aytganlarini qarang shunga. Umuman boshqa. Umuman boshqa. Ikkalasi ham bir-biridan kam bo'lmagan asarda, ikkalasi ham bebaho asar va ikkalasi ham tarixda qolgan asar. Ikkalasi ham nimaga? Chunki azbaroyi nimaga 7 ta nota milliard xil musiqa? Sababi milliard xil yondashish bor unga. Xuddi atpichatka palsov hech kimga o'xshamagandek, milliard xil odam yondashadi o'sha notalarga. Natijada har bitta insonni o'zini rangi kelib chiqadi. O'zini ashlasi kelib chiqadi unda. Buni juda ko'p misol keltirishim. Mana misol uchun, shamol sabab ehtimol uyda eshik g'ichirlar, boshlanadi hovlida har xil pichir-pichirlar. Sizga nima, siz uxlang, hech ishingiz bo'lmasin. Kimda kimning ko'ngli bor, qo'yavering, o'ynasin. Dayda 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 dayda. Ahror Usmonov. Xuddi shuni misol uchun, shamol sabab ehtimol uyda eshik g'ichirlar, boshlanadi hovlida pichir pichir pichirlar, sizga nima? Jahongir Otajonov xuddi shu she'rga umuman boshqa asar qilgan, boshqa kompozitsiya qilgan. Qarang, qanaqa zo'r, grandiozniy zo'r narsa chiqqan. Это можно. Buni qilish kerak, shunaqa ijod qilish kerak. Lekin muallifni ashulasini ijro etayotganda, muallif ashulasida sal buzib qo'yish kerak emas, imkon qadar. Endi bu bola ham, misol uchun u bolani men ayblolmayman, sababi u bola berilgan vaqt X faktorda ko'rsatish kerak o'zini. Lekin ustoz ko'rgan shogird har holda bunaqa bir darhol haligi kelib qaytib hech bo'lmasa kelib bir o'lmasa ham mana shularni ijro etmoqchi edim. Mana bu joyini mana bunaqa qilib ijro etmoqchi edim. Nima deysiz shunga? Deb muallifdan birog'i so'rab qo'ysa hech narsa qilmaydi. Ustoz va shogird har o'zini ulug' san'atkor yoki katta san'atkor hurmat qilish kerak. Shu masalasida bir gaplashing. Ustoz va shogird. Biz ustoz va shogird an'anasida hozir agar biz ustoz va shogird an'anasini inobatga olishimiz kerak va ustozlarni hurmat qilishimiz kerak ekanligi to'g'risida hozir gapirib o'tmasak, ozgina vaqt o'tadi-da boshimizni bosib o'tishadi. Qo'y berilsa, bosh haligi ustozi yo'q, shogird har yo'riqqa yo'rg'alar degandek o'zini o'zboshimchalik bo'lmaydi, o'zboshimchalik qilib bo'lmaydi. Nimaga qonun qoidalar qilingan? Aka, ziyoli inson uchun qonun qoidalar aynan mana shu qonun qoidani his qilmaydigan yoki tushunmaydigan yoki bir farosatsiz odamlar uchun bo'ladi-da bu narsalar. Farosati bor odam hech qachon jinoyat kodeksiga tegishli bo'lgan jinoiy ishlarni qilmaydi. Farosati bo'lsa, ongi bo'lsa uni. Endi bu yerda endi men o'ylaymanki, azbaroyi misol uchun haligi bu loyihani shov-shuv bo'lishi uchun,
Çünkü to'liq emotsiyalarga qurilgan bu show. Hamma tomonlama emotsiyalar boshqa, misol uchun ko'rayotgan narsangiz, una qadar juda sizga yoqmaydigan bo'lsa ham, wow degan narsani berish kerak edi. Çünkü ko'rinib turibdi-ku, berilayotgan syomkalarda, montajda, hammasida, podachada, konsepsiya nima ekanligi shunda ko'rinib turibdi yaqqol. Emotsiyalarga qurilgan show. Shunday bo'lgandan keyin uni xalqni ichiga tezroq singdirib yuborish ham, men o'ylaymanki, shunaqangi bir show-shuvlar bilan bo'lsa yana ham tezroqligi bo'lib odamlar orasiga tushib, yana ham bir aktuallashadimi degan nuqtai nazar vallohu alam balki bo'lishi ham mumkin-da. Lekin men xohlardimki, biz hammamiz san'atkorlar aslida do'stmiz bir-birimiz bilan. Lekin xalqning nazarida o'sha do'stlik yo'qligi yoki bo'lmasa biz bir-birimizga biz kimga ko'rsatyapmiz bu tomoshani? Uni obrusini bu tushiraman deb yoki bu birini obrusiga putur yetkazaman deb kim nima keragi bor kerak emas bu narsa. Haqoratli so'zlashib. Lekin qarang, bitta narsada ahamiyat bering. O'lmasagacha haqoratli gaplar yoki so'zlar yozib chiqmadi, lekin odamlar rosa haqoratli anaqa qilyapti deb. Tushunasizmi? Men aytamanki, mana san'ati juda yuqori, haqiqatan juda zo'r. Shunda insonni deyapman, men o'sha hayronman, shu odamlar qanaqa sindirsa bo'ladi-yu, san'at shu darajaga yetib keldimi bizga? Bu bitta fojia deb ham. Bitta fojia. Kimdir ustoz kerak-ku, baribir, to'g'rimi? Albatta. Hiç qachon ustozni anaqasidan xafa bo'lish kerakmi, misol uchun? Aka, bitta narsa bor-da, biz paytimizda ustozlarni imkon qadar xizmatini qilishga harakat qilardik. Doim imkon qadar nimasigadir, qayergadir bir yirtig'iga yomon bo'laylik shu ustozni. Qayerdadir bir asqotaylik shogird sifatida. Issiq choyiga qarabmi, boshqasiga qarabmi, uyda xizmatini qilibmi, boshqa qilibmi? Doim ustozlar iloji boricha bir xizmatini qilishga harakat qilganmiz duosini olish uchun. Shu ustozlari yo'lini bersin debdi. Hozirgilar ustozlarni hurmat qilish degan narsa yo'qolib ketyapti. Agar bu narsaga yo'l qo'yib qo'yiladigan bo'lsa, jinoyatga olib boriladi. Vaqtida bartaraf qilinmagan xato to'xtatib bo'lmaydigan falokatlarga aylanmasdan turib, biz buni tushunishimiz kerak, anglab yetishimiz kerak bu narsalar. Atrofdagi bo'layotgan bir xil narsalarga mudoq e'tibor berasiz-da, qiyomatning alomatlari ekanligini anglaysiz, tushunasiz. Lekin hay bu qiyomat alomati deb shunday qo'yib qo'yamaymiz. Biz ko'rib bilib turib, birovga aytish kerak. Loy yopishgan bo'lsa, og'ayni aytinga loy yopishibdi. Shuni yuvib olib tashlagin. Chiroyliroq ko'rinasan. Ustozlar gapirsa shunaqa aytadi. Ustoz o'zini fikrini bildirsa, mana shuni to'g'rilasang, yanada oltin bo'lasan, yanada zo'r bo'lasan. Uni to'g'ri. Aka, ustozni urgani uroshi, so'kkani so'kashi deydi. Xalqdan bekordan bekorga bitta maqolni tarixi 100 yildan oshadi aka, bir asrdan ko'p. U yomon bo'lsin demaydi. Yo'q, hech qachon. Qaysi ustoz shogirdini yomon bo'lsin deydi. Hech qaysi ustoz shogirdini yomon bo'lsin demaydi. U o'tib ketgandan keyin ortidan farzandlari qatorida shu shogirdlari duo qiladi. Hozirgacha. Lekin unga qarshi chiqish bu juda noto'g'ri narsa aka. Bu juda bu xudoga shak keltirishga yaqin narsa bu. Hech kimga xush kelmaydi. Ustozga qarshi gap gapirish va ustozga qarshi chiqish. Qarash hatto. Yo'q, bu noto'g'ri narsa. Bu juda katta xato narsa bu. Buni yaxshisi bu narsadan qaytish kerak odamlar. Endi o'r kitob o'qish kerak, o'rganish kerak, hech bo'lmasa kattalarning gapini eshitish kerak. Endi qush inida ko'rganini qiladi-da aka. Shuning uchun baribir bilmadim qanaqadir bir bilimi yo'qligi uchunmi yoki diniy savodi yo'qligi uchunmi balkim bilmayman qanaqadir hozir aka o'zi aslida omillar ko'pchilikni tashkil qiladi biz buni tan olishimiz kerak ziyoli aqlli qatlamdan ko'ra Maslow piramidasi bo'yicha olib qaraganingizda ham deyl alhamdulillah faqat qorinni g'am bilan yashaydiganlar juda ham ko'p ularga ruhiy tarbiya shart emas, ular o'ylamaydi ham bu to'g'risida. Ruhiy tarbiya yo'qligi uchun bo'lyapti ko'p bu xatolar. Ilmsizlikdan, bilim yo'qligidan bo'lyapti. Mana kuni kecha mana bitta misol, kuni kecha mana shundoq ustoz bir san'atkor, ikkita san'atkorimizni yo'qotdik mana. O'tgan Siddiq. San'atimiz darg'alarini yo'qotdik. Namasiddiq Shirayev. Shirayev mana. Birin ketdi mana. Bular g'animat. Bularni qancha duosini olishga shoshilish kerak. Albatta. O'sha narsasini ko'tarib boshqa maladez otangga rahmat degan gap qanaqa? Va hozirgi o'sha bir ikkita bola ko'rayi temidgan o'zidan katta bilmasdan turib kimligini haqoratli gaplar yozib, so'zlar yozib, o'sha odam mana emotsional juda anaqa deysiz, yetib boradi, mana shunga ziyon qilmaman deb o'ylamayapti-da. Aka, shuni o'ylayapti.
Bir xillarining maqsadi ham aynan shu. Duo ijobat bo'lmasligini bitta sababi bor ekan. Nima desa, bu ko'ra olmaslik ekan aka. Ich qoralik ko'ra olmaslik ekan. Nimadirdi buni yana? Bahallik deymizmi yoki nima deymiz? Ana shu narsa duo ijobat bo'lmasligiga sabab bo'lar ekan-da. Ana shu narsa juda ko'pchilikda o'zida yo'q bo'lgan narsa unda borligi uchun ham haqorat qilishga harakat qiladi o'zida yo'q narsani. Endi tovba qildim, tovba qildim-u. Ustozlarining xizmatini qilib, mamasidiq ekan, o'tkir ekan, o'tkir Siddiqovda hattoki ablah degan so'z chiqmagan og'izdan shu insonni. Biror marta eshitmaganman biror marta. Hiç kaçan yomon gapirgan. Ustozlarimizga hiç kaçan. Nasiba opam Abdullayevaga hattoki bir marta Nasiba opa "Man Samandarman, oy Seraglazi, kak ti?" dedilar. "Rahmat ustoz, salomatmisiz? A bu shogirdim ham yo'q bo'lib ketdi deb, ablaq shogirdim ham yo'q bo'lib ketdi deyatgandirsiz. Ustoz yaxshimisiz?" deb doim telefon qilib turardim-da. Desam, "Samandar, mani leksikonimda unaqa so'zlar yo'q," dedilar. Qarang madaniyatni, bitta so'z bilan. Olijanob. Olijanoblikni qarang, madaniyatni yuqori. Man hozir kimgadir nisbatan emas, umumiy yoshlarga aytardimki, ko'ryapsan, baribir maqolga aylanib kelaveramiz-da, hali so'z ko'rki maqol, yigit ko'rki soqol deydi. Har bir gapda maqol bilan misol keltirish zo'r narsa-da. Men bunga bitta narsa aytmoqchi edim-da, Yapon yozuvchisi Kitami Masao degan odamni Samurai bez micha degan asari bor. Qilichsiz samurai, hiç kimi yok bo'lgan Hideyoshi degan kambag'allikdan otasi tashab ketgan hiç kim bo'lmagan odam 200 yillik Yapon imperatorligida anarxiya, imperatorlik faqat farzandga o'tib keladigan Yapon 200 yillik tarixni ichida yagona odam, который с грязи в князи chiqqan, imperator bo'lgan shu odam Hideyoshi. Nimadan? Ustozini chin yurakdan xalq xizmatini qilganidan. Aytganini qilib, aytganini yuqori darajada bajarishga harakat qilganligidan. Hattoki ustozi ichkariga gaplashishga kirib ketsa, tashqari sovuqda tapichkalarini olib bag'riga bosib turadi. Sovuqatib qolmasin. Chiqqanda oyog'iga issiq tapichka tutdi ustozim dedi. Qarang, o'shunaqa bo'lsa, yana shogirdlardan qaytadi baribir bu narsa. Lekin tosh otadigan bo'lsangiz, ertaga koinotga 1 kilo otsangiz, koinotdan 10 kilo tushadi-da. 1 kilo pozitiv otsangiz, 10 kilo pozitiv tushadi. 1 kilo negativ otsangiz, oke, tonnalab tushadi unda negativ yana. O'shanga qo'lingiz kir qolgani qoladi, kir bo'lgani qoladi. Hech qachon yozayotganingizda balki u odam sizni ko'rmayotgandir kim ekanligingizni. Lekin yaratganni o'zi ko'rib turibdi-ku. Xud sovet momentda bo'lish kerak, har bir insonning vijdonida bo'lish kerak. Nima deb yozyapsiz? U yozganingiz qoldi shu bilan tarixda. Uni o'chira olmaysiz endi. Ijtimoiy tarmoqda qoldi, u qotdi shunda. Biz ongli ravishda xalqni, ya'ni yaratganni yaratgan mahluklar orasida biz insonlar aql idrok bilan ajralib turamiz. Aql farosat bilan hayvonlardan ko'ra farqlimiz. Hayvonlar faqat nafsini o'ylaydi. Uxlab olishini, qorin to'yishini nafsini o'ylaydi va o'zini nima deydi, jinsiy nimalarini o'ylaydi, tamam. Lekin insonga Alloh aql bergan, unga farosat bergan va o'sha aql farosatni ishlatib ilmli, bilimli bo'lish bilan farishtalardan ko'ra ustun bo'la olish mumkin ekan-da inson. Buni hammasi biz o'zimizga bog'liq. Bizga ustozlarimiz viloyatga chiqsak kech bo'lganda qayerga ketasan? Kech bo'lganda yo'lga chiqma, uxlab ertalab yo'lga chiqqin deyishardi-da ustozlar. Shu darajada shogirdga pirijivat qilardi, ya'ni qayg'urardi hammasi. Biz ham hozirgi chiqayotgan yoshlarga doim ko'rsam, hammasiga, hammasi iste'dodlida. Hammasiga doim yaxshilikni ravo ko'rishga harakat qilaman-da, o'rtoqlar. Bir-birimizga yaxshi bo'laylik. Ustoz shogird an'anasi esdan chiqib ketmaslik kerak. Biz ustozmi, sizdan bir kun oldin chiqqan inson bo'lsa ham, bitta ko'ylak ko'p yirtgan u. Sizdan ko'ra tajribasi bir soat bo'lsa ham ko'proqdir. Hurmatini qiling. Shu odam sizga aytyaptimi? Men qoqilgan joyda shu qoqilmasin deb aytyapti. O'shaning uchun buni to'g'ri qabul qilaylik. Ha. Insonlar bor, insonlarning naqshidir. Insonlar bor, hayvon undan yaxshidir. Biz odammiz har holda o'rtoqlar. San'atni vazifasi tarbiyadan iborat. Shundoq ekan, san'atda tarbiyali insonlar ishlash kerak. Tarbiya olishda davom etinglar. Sog' bo'linglar. Nozim akamni kanallarini ko'ringlar. Nozim Tolipov kanaliga obязательно podpiskani qo'yib qo'yinglar. Chunki bu odam zallatoy odam. Men sizlarga kafolat beraman. Doimo go'zal va latofatli bo'lib yurishni istasangiz, Norayan Estate markaziga marhamat.